o'zingizni rivojingiz uchun o'zingiz intilmaydigan bo'lsangiz yoningizga yoningizda botqoqlikdan noliydigan insonlarni ko'rasiz xolos tasavvur qiling shunday insonlar borki o'z hayotidan boshqa birovlarni mas'ul ko'radi va hech qanday ish qilishga urinmaydi siz bularni gapiga -gə kirmasdan oddiygina misol tarzida tushuntiraman tasavvur qiling siz o'qishga pulingiz yo'q vaqtingiz yo'q qandaydir bir sharoitlaringiz to'g'ri kelmadi sizda qanday yo'l bo'ladi masalan oddiygina zargarlikka shogirdga tushing zargar ustani yoniga borib shogirdga tushadigan bo'lsangizchi siz agarda katta usta bo'laman zo'r ishlar qilaman desangiz sizni yoningizda shunday insonlar bo'ladiki sizni ishingizga ishonadigan sizni o'zingizga ishonadigan va sizdan katta ishlar kutadigan insonlar bo'ladi agarda siz tevarak atrofingizdagi noliydigan insonlar bilan o'tiradigan bo'lsangiz bilingki siz eng zo'r noliydigan inson bo'lasiz ya'ni nolishni ham birovlarga o'rgatadigan insonlar bor bunday insonlarni har doim har yerda uchrata olasiz siz o'zingiz noliydigan insonmisiz